pulimmi? Ovqatlanishga. Xotinimga ketyapti faqat. Asosan kosmetika emas, kiyimga ko'p. O'zi pulimiz yo'q-ku, mayli. Kreditlarimga. Vaziyatga qarab. Pulingizni asosan nimalarga ishlatasiz? Ya'ni qanaqa ehtiyojlaringizga ketadi? Ko'pincha yo'l kremiga ishlataman. Yo'l kremiga. Nechta foiz yo'l kremiga ketadi? Yo'l kremi, ovqatlanish, kiyinish, shunaqa-da. Kosmetika? Да, kosmetika, har xil. Sportga? Juda ham og'ir savol bo'ldi. Faqat bitta inson ketyapti hozir. Kim? Xotinimga ketyapti faqat. Boshqa hech kimga ketmayapti. O'zimga ketmaydi. Uylanganlar chuvatdi o'zi. Tushunadi bilarsan-a. Nimalarga ketadi? Nima deydi? Aynan. Hazillashmay, uydagilarga-da so'ng. Şu aile gedi. Aile çoğu işliyizdi var bir. Şu de. Aile çoğu mizlik kıldı. Bana 100%'dan neç faiz aile gedi? Uyuz izgi. Ozu hal. Yeti ama öğlen yanımdan beri 100% yüküp koge. O asasen ozumun raskodlarım iyi. Hay yani uydagiler ge. Okutlanış ge. Okutlanış ge. Fakat. Fakat. Neç faiz gedi yaptı 100%'dan? 99. Pulun mu? Köp pulun uydagiler ge. Şu uygi narsa alış ge. Qizlagan bo'lib turadi. Qancha ketadi qizlarga? 100%dan necha foiz ketadi? Kulli bo'lsa shu 100-200 ming ketib qoladi. Katta o'g'ilman, ro'zg'ori ketadi. Uyga mayda-chuyda. Pulimmi? Har xil. Masalan, ko'chaga chiqqanimda bu joyga ovqatlanishga borishim mumkin, masalan, o'rtoqlarim bilan yoki kitoblar sotib olishim mumkin. Har xil. Eng ko'pi nimaga ketyapti hozir? Hozirmi? Hozir o'qishim ketyapti. Kitob sotib olmanda ko'proq. Mana shu qizchimga kuniga 200 ming, 100 ming ketadi. Farzandlarim uchun. Ishlataman o'zim ehtiyojim uchun. Hozirda o'qishga. Men ko'proq kosmetikaga, kiyim olishga, keyin uydagilarimga ishlataman. Berasizlarga? Yo'q, bermayman, просто подарок. Sovg'a. Sovg'a, da. Kosmetika uchun qancha ketadi? 100%dan hisoblasak, qancha? 100% kosmetika uchun ketadi? Bilmadim, hisoblab ko'rmaganman, lekin ko'p. Lekin ko'p. Asosan kosmetika emas, kiyimga ko'proq sarflayman. Men ko'proq o'qishimga yetkazaman. Shu kiyinish, yebichish. Vaziyatga qarab, har xil vaziyat bo'ladi. Nima kerak bo'lsa, o'shanga ishlataman ko'proq. Nimada? Ya'ni kiyimmi yoki ko'proq bilimimga investitsiya qilaman. Endi o'tbotlarga ishlatishga, yaqinlarga. O'zim uchunmi, oylikmi? 100%. O'zim uchun yarmi ketsa kerak. 50% va shoh ketadi deyarli. Yarmi ketadi qolgan uyga. Qolgan uyga. Qayga ketishadi? Bank bor deydi, bankga tushish kerak. Endi ko'p o'qishim kerak. Shunga ishlatasiz asosan. Undan tashqarichi yana kiyimlarimga, uydilarimga misol uchun ular so'raysiz. Ya o'zim pulim. Ko'chaga? Ko'chaga shu faqat o'qish kiyim bo'ldi. Masalan, o'zim ehtiyojlarim, kitoblarimga yo misol uchun telefon nimadir yig'amanda, ko'pincha men pulim yoki ko'chada qornim ochsa nimadir yeyishim ketishi mumkin. Ko'pincha ketadi. Asosan kitob bilan mashin ketadi. O'rtoqlar bilan qanaqa o'tirish bo'lib qolmasa, o'shan ketadi deb. O'qishim ketadi. Aynan, chunki o'zim ishlab topmayman, odam topib beradi. O'shanga. Menimcha o'qishim ketadi. Faqat ta'limga. Ta'limga? Yuvish, kiyinish. Ha, endi birlamchi ehtiyojdan tashqari nazarda tutib aytdim-da. Asosan, lekin yo'q, birlamchi ehtiyoj qolgandan keyin hammasi barib ta'limga ketadi. Kiyim, keyin oziq-ovqat, transport. Ko'p nengandan keyin hammasi ta'limga. Shu kiyinishga ko'proq asosan, keyin rasfot yeb ichishga, oziq-ovqat shunaqa ko'chada yurishga bo'ldi, boshqa rasfot yo'q. Necha foiz ko'chada yurishga ketadi? 30%. 30%lar. O'yin-po'yin, kontr-sontr. Ha, o'rib bo'ptiradi, bo'ptiradi. Sizda-chi? Menda ham shu, ko'pincha studentmiz, ko'proq yashash uchun kurashamiz. Ko'proq yeyishga ketadi. Necha foiz yeyishga ketasiz? Anna 70-80% ish yetadi. Bitta o'zimiz yashamaymiz de endi. Hamma yashaymiz birgalikda. Birgalikda yashaymiz biz. Qabila bo'lib yashaymiz. Hozir faqat o'qishga anglicha o'qiyman. Yana kvartiraga ketadi. Da. Yeb ishlarimga ko'p ketadi. Uyga beraman. Qolganini o'zimga ajratib berishganini yo'l kiramga, o'zimni xarajatlarimga ishlataman. O'qishimga, kreditlarimga, yani o'zimga kerakli narsalarga. Kiyimga, oilaga. Ko'proq o'qishimga ishlataman, o'zimga kerakli bo'lgan. Uyga ro'zg'orga ishlataman. Uyga ro'zg'orga ham yordamlashasiz demak.
O'zingiz uchun qancha foiz? O'zim uchun kam. Kam? Ko'proq uydagilarga. Ну, косметика и ko'proq uydagilar olib berishadi. Aha. O'zimsiz, o'zlari olib berishadi. Necha yoshsiz o'zi? 19. Ko'proq kiyinishimga ishlataman. Kiyinishga. Ha. Kiyinish yaxshi ko'raman o'zi. Keyin shu keyin mayli uchun telefon anaqa naushnik boshqa narsalarga. Asosan shularga. Shu yoqadi. Pulim ko'pincha o'qishimga, qo'shimchalarimga yetadi. O'zim topgan pulim, ota-onam bergan pullari ham. Ko'p o'zim ehtiyojimga ortiqcha narsalarga bo'lsa ko'p pul sarflamayman. O'zi pulimiz yo'q-ku, mayli. Asosan uyga narsa boramizda. Uyga narsa borasiz. O'zingiz uchunchi? O'zim uchun juda kam. Masalan, suv, non ponga. Hamma narsaga. O'zimga yoqqan narsaga-da. Asosan yig'aman. Yig'asiz. Da. Sarflashda nima ketadi asosan? Sarflashdami shu uyga, uy ro'zg'orlariga asosan. Asosan ovqatlanishga.